Assalomu alaykum. Sizlar bilan Uzcraft Games. Like bilan obuna bo'ling. Bugungi videomizda bitta narsa quramiz. Ha, menga kerak bo'ladi. Hozir olay. Ana oldim. Quramiz. Ha. Mana shunday quraman. Ha. Yana mana shunday quraman. Yana shunday quraman. Ha, keyin yana mana shunday qo'yaman, yana mana shunday. Mana shunday qo'ysam yaxshiroq chiqadi. Hozir shunaqa qo'yaman. Sizlar like va obuna bo'ling. Aha, shunday qilib qo'yaman men. Bo'ldimi? Yo'q, oldim yana narsalar. Yana qanday qo'yish? Ha, mana shunday. Aha. Aha, shunday edi-da. Shunday qo'yish kerak edi, shunday qo'yish kerak edi. Yana nima, shunday qo'yish kerak edi. Yana shunaqa edi. Ha, bo'ldi. Pastdan olib tashlayman. Yana nima qilish kerak? Ideyani olib tashlash kerak. Bo'ldimi? Ishlaydimikan? Yo'q. Yana bir qavat ko'tarishim kerak. Bir qavat. Aha. Yana bir qavatdan qo'yaman. O'tirib endi bitta qo'yaman. Keyin mana bitta qo'ydim. Aha, yana ko'tardik. Bunaqa qildim. Aha. Aha. Shunaqa YouTube'da ko'rgandim-da. Quramiz shunaqa qilib. Shunaqa edi. Yo'q, bunaqa emas ekan. Bitta pastga qilish kerak edi. Ha, qildim. Pastga. Keyin anaqa. Aha. Yana nima edi? Bunaqa emas ekan-u. Yana nima edi, esimga kelmayapti. Like bosing, esimga keladi. Ana esimga keldi. Shunaqa qilaman, shunaqa. Aha, shunaqa qilish kerak, shunaqa qilish kerak. Yo'q, shunaqa qilish kerak. Aha, bo'ldi, shunaqa qilish kerak. Aha, unchalik bo'lmayapti. Aha. Bunaqa emas edi, esimga o'ynaydi. Men unaqa bo'lib ketyapman ekan. Ha, shunaqa qilish kerak. Aha. Hozir montaj qilib boraman. Ana bo'ldi montaj. Shunaqa bo'lar. Aha. Shunaqa qilib. Qani. Ha, bo'lmas ekan. Oh, shunaqa. Narsa olay men. Bo'lmas edi. Aslayim edi. Shu. Shunaqa qilish kerak. Aha. Ha. Ha, shunaqa qilish kerak. Yana bitta narsa olgantirdim. Nima edi? Ha, undan shunaqa qilsa-chi. Ha, shunaqa qilamiz. Like bosing. Aha, shunaqa qilib qo'yaman. O'zimcha ko'raman. Bum. Ha, bo'lmas ekan. Bo'lmas ekan-da. Keyin nima edi? Ha, nima edi uncha? Aha, shu ekan. Bitta oldinga qo'yib qo'ysak-chi. Ya, bitta oldin. No. Bitta oldinga edi. Ularmikin-a? Ayni ko'ramiz. Bunday qilib shuni qo'yamiz. Qaytadan shunday qo'yamiz, uchamiz. Yo, yana bitta oldinga qilsam bo'larkan. Bitta oldinga qilamiz, bo'ldi. Yana ko'ramiz. Aha. Ko'ramiz. Shunday qilsam bo'ldi shekilli. Inventarimga kirib narsa olaman. Kech bo'ldi, uxlayman. Like va obuna bo'ling bo'ldi. Aha. Keyin hozir narsa qilib olaman. Ha, mana shu yerdan bunday qilib, bunday qilib, bunday qilib, bunday. Aha. Shunday quraman-da. Aha. Shunday qurib, keyin mana shunday edi. Bo'lgan sari qani shunday qilib inventarimni narsa olgan kerak edi. Har rechaga olishim kerak edi. Oldim. Qo'yaman. Qani ko'ramiz. Aha, bo'ldi. Şeyden uchaman hozir. Oh, bosdik. Uchaman. Bo'lmadi. Aha. Shunaqa qilib, shunaqa qilamda tushaman. Mana shu yerda narsa qozib qo'yay. Tushamanmi? Ko'ramiz. Aniq qo'yib qaytadan qilaman. Shunaqa qilsa bo'ladi. Tuzatdi. Bo'ldi. Endi uyga ruchka qo'yish keragi qo'yamiz. Qo'yamiz. Shunaqa qilaman. Dada. Tushmas ekan. Tushmadi. Aha, shunaqa qilish kerak. Hozir sizlarga montaj qilib ko'rsataman. Shunaqa qilishim kerak. Shunaqa qilish kerak. Shunaqa ana montaj qilib oldim. Endi bu yerda montaj qilaman men hozir. Montaj qilish. Shunday anaqa montaj qilaman. Yana darsga tushib, shunday montaj. Ana montaj tugadi. Yo'l topolmadim menikini. Ha, shunaqa. Ana bo'ldi. Montaj qildim. Shuncha mehnat uchun obuna bo'ling va like bosing. Aha. Demak, tekshirish uchun işte ana uchyapmiz. Aha, uchyapmiz. Aha. Shunaqa mehnat uchun like bosing va obuna bo'ling. Bo'lmadi. Qaytadan qilaylikchi. Bo'lmayapti. Nima qilish kerak? Ana bitta uchaylikchi. Yana uchamiz. Yana uchamiz. Yana uchamiz. Bo'ldi, ana bo'ldi. Aha. Xayr, sizlar bilan Uzcraft Kamis bo'ldi. Keyingi videolargacha ko'rishguncha buguncha shular yetarli. Xayr, sog' salomat bo'ling.